بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تعالى قرآن ده استعذ بالله إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون degan. Hijr surasi 9-oyat. Ma'nosi albatta biz zikrni o'zimiz nozil qildik va albatta uni biz o'zimiz shubhasiz saqlaguvchimiz. Mana deyshadi, Alloh taolo zikrni, Qur'onni tushirdik deyapti. Qur'onni saqlab beramiz deyapti. Sunnat saqlamiz demayapti. Demak, saqlanadigan narsa faqatgina saqlangan narsa Qur'on. Shuning uchun Qur'ondan boshqa narsa kerak emas deb aytishadi. Qur'onda zikr kalimasi bir necha oyatlarda kelgan. Zikr kalimasi bir qancha oyatlarda kelgan. Lekin mana shu zikr kalimasi Qur'onda doim ham Qur'on ma'nosida kelmagan. Bir o'rinda zikr bo'lib kelgan. Bir o'rinda ahli ilm bo'lib kelgan. Bir o'rinda sharaf bo'lib kelgan. Bir o'rinda pan nasihat bo'lib kelgan. Mana ko'rib chiqamiz. Birinchidan, zikr so'zi Qur'on ma'nosida kelgan joyi. Astagfirullah. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Albatta biz zikrni o'zimiz nozil qildik va albatta uni biz o'zimiz shubhasiz saqlaguvchimiz. Ikkinchi oyatda o'qiymiz. Va hada zikrun mubarakun anzalnahu. Anbiyo surasi. Bu Qur'on biz nozil qilgan muborak eslatmadir. Zikr birinchi o'rinda Qur'on degan ma'noda keldi. Zikr pand nasihat ma'nosida kelgan. Astagfirullah. Fazakkir in nafa'ati zikra. Fazakkir in nafa'ati zikra. Bas agar pand nasihat foyda bersa, kishilarga pand nasihat qiling. Ikkinchi ma'nosi nima bo'ldi? Ikkinchi ma'nosi pand nasihat. Yana bitta oyat. Astagfirullah. Fazakkir fa inna zikra tanfa'uni. Mana zikr degan so'z nasihat ma'nosida kelyapti. Va Qur'on bilan pand nasihat qiling, zero u pand nasihatlar mo'minlarga naf yetkazur. Uchinchisi, zikr ilohiy ta'limotni, ahli ilmlarni, ahli zikrlarni bildirib kelgan. Astagfirullah. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Nahl surasi. Agar bilmaydigan bo'lsanglar, ahli ilmlardan so'ranglar, ahli zikrlardan. Zikr bu yerda ahli ilmlar degan ma'noni beryapti. Yana bir oyat. Va ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla zikri. Ey Muhammad alayhisalom, biz sizdan ilgari ham faqat kishilarni o'zimiz vahiy yuborgan holda payg'ambar qilganmiz. Bas agar o'zlaringiz bilmaydigan bo'lsanglar, ahli ilmlardan so'ranglar. Demak, zikr degani faqat Qur'on emas ekan-a? Zikr degani Qur'on ekan bitta ma'nosi. Bittasi nasihat ekan, bittasi ahli ilmlar ekan. To'rtinchisi zikr siz bilan biz bilgan zikr. Til bilan Allohni eslashlik. Dalil astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikron kaseera. Mana zikr so'zi keldi. Ey mo'minlar, Allohni ko'p zikr qilinglar, ko'p eslanglar. Yana bir oyat. Vazkurulloha kaseeran la'allakum tuflihun. Allohni ko'p zikr qilinglarki, shoyat najot topursizlar. Beshinchisi. Zikr so'zi Qur'onda sharaf, ilm va martaba ma'nosida ham kelgan. Astagfirullah. Va innahu la zikrun laka va liqaumika. Zuhruf surasi. Albatta u siz uchun ham, qavmingiz uchun ham bir sharafdir. Mana zikr so'zidan maqsad sharaf ekan bu yerda. Sod
val Qur'ani zikr. Sod sha'nu sharaf sohibi bo'lgan Qur'onga qasam. Demak, sharaf. Oltinchisi, zikr so'zi Qur'onda sunnat ma'nosida ham kelgan. Astagfirullah. Va anzalna ilayka zikra litubayyina ma nuzzila ilayhim. Sizga esa, ey Muhammad alayhisalom, odamlarga nozil qilingan narsalarni bayon qilib berishingiz uchun bu eslatmani, zikrni nozil qildik. Payg'ambarimizning ishi Qur'onni odamlarga tushuntirib berish. Demak, mana shu o'rindagi zikrdan maqsad sunnat. Qarang, bu oyatdagi zikr Qur'on o'zi. Lekin Muhammad alayhisalomning vazifasi Qur'onni bayon qilish, ya'ni sunnati bilan. Mana shu oyatning tafsirida Ibn Kasir aytadi: "Az-zikru huval vahyu va minhu sunnatu." Zikr vahiydir. Bu yerdagi zikr vahiy, Qur'on va unga sunnat ham kiradi. Qur'onning juda ko'p oyatlarini, juda katta qismini tushunmaymiz agar Rasulullohning sunnatiga qilsak. Rasulullohning hadislari, sunnatlarini tan olmaydigan bo'lsak, Qur'onning juda katta qismidan g'ofil qolamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ala inni utitul Qur'ana va mislahu ma'hu." Ogoh bo'linglar. Menga Qur'on berildi va unga o'xshash yana bir narsa berildi. Menga Qur'on berildi va yana shuncha ilm berildi. Bu mana shu payg'ambarimizning sunnati bo'ladi. Kim sunnatni inkor qilsa, dindan chiqib kofir bo'ladi. Qur'oniylar kofirlar. Qur'oniylar murtadlar. Bular bilan oldi-sotdi qilib bo'lmaydi. Salom alaykum qilib bo'lmaydi. Qo'l berib ko'rishib bo'lmaydi. Qudanda bo'lib bo'lmaydi. Bular bilan aloqani uzish kerak, chunki murtad bilan muomala qilinmaydi. Imom Shotibiy al-Muvaffaqatda shunday deydi. Shariat manbalari haqida shunday deydi: "Al-vahyu wahyan. Wahyun matlubun va huwa al-Qur'an va wahyun g'ayru matlubun va huwa as-sunnah." Vahiy ikki xil bo'ladi, deydi Imom Shotibiy. Tilovat qilinadigan vahiy bu Qur'on. Ikkinchisi vahiy tilovat qilinmaydigan vahiy. Bu sunnat dedilar. Xulosa qilamiz. Bu Qur'oniylar aytganidek, albatta biz bu zikrni nozil qildik. Faqat o'zimiz uni saqlab beramiz deganda, zikrdan maqsad faqat Qur'on. Qur'ondan boshqa narsani Alloh saqlamaydi. Qur'onda o'zi yetadi degan paytda bular ilmsiz holda gapirayotganligini mana ko'rib chiqdik. Qur'onda zikr kalimasi bir o'rinda Qur'on ma'nosida kelibdi. Bir joyda pand nasihat ma'nosida kelibdi. Bir joyda ahli ilm ma'nosida kelibdi. Bir joyda til bilan Allohni zikr qilish ma'nosida kelibdi. Bir o'rinda sharaf, martaba ma'nosida kelibdi va bir o'rinda sunnat ma'nosida kelibdi. Ularning da'volaridan yana biri islohot. Islomni, dinni isloh qilishlik kerak, tuzatish kerak. Ular islomni, dinimizni isloh qilish kerak deb da'vo qilishadi. Nimadan isloh qilish kerak? Payg'ambarimizning hadisidan va ulamolarning ilmiy merosidan tozalash kerak deyshadi. Nima degani bu? Ummatni mana shu buyuk ulamolari asrlar davomida to'plab qo'ygan ilmlarni, usul qoidalarini, fiqhiy xulosalarini qaytadan ko'rib chiqish kerak deydi. 1000 yildan beri turgan bu aqidani sen boshqatdan ko'rib chiqasanmi? Qo'lingdan kelmaydi seni, saviyan yetmaydi unga. Ular faqat Qur'oni Karimga tayanish orqali haqiqiy islomga qaytish mumkin deyshadi. Ana shu maqsadiga yetishlik uchun ulamolar haqida, sunnat haqida, hadis haqida shubhalarni tarqatib, ana shu ulamolarimizni obro'yini to'kishlikka harakat qiladi. Abu Hanifa kim bo'pti deydi. Butun islom ummati ulug' ulamolar deb tanogan Imom Buxoriy, Termiziy, Imom Nasoiy, Imom Muslimlarni, Abu Dovudlarni behurmat qilishga harakat qiladi. Mana shunday bir ulug' imomlarimizni inkor qilish darajasiga borib, ular rivoyat qilgan hadislarni olmay qo'yishadi.
shu yo'l bilan o'zlarini haqiqiy musulmon deb e'lon qilishadi. An'anaviy ahli sunna ulamolarining urf odatiga ergashuvchi kimsalarni adashganlar deb ta'riflashadi. Faqat Qur'on bilan yashashimiz kerak. Bu gapda nimasi yomon? Faqat Qur'on bilan yashashimiz kerak. Bir qaraganda to'g'riga o'xshaydi shu gap. Islomning asosi Qur'on emasmi? Ha, Qur'on. Nimasi yomon Qur'onga chaqirilsa? Agar bu masalani yaxshi o'rganib, puxta tahlil qiladigan bo'lsak, xatolari nima ekanligini bilib olamiz. Qur'onni islomdagi yagona manba deb e'lon qiladi-da, shu bilan sunnatni hamda ijmoiy ummatni inkor qilishadi. Ahli sunna val jamoaning ulamolari bir ovozdan aytishadiki, Qur'on va Rasulullohning sunnati islom aqidasining asosiy manbalaridir. Qur'on va sunnat ajratib bo'lmaydi bir-biridan bu ikkisini. Bittasini inkor qildingiz, ikkinchisini ham inkor qilgan bo'lasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Taraktu fikum amroyn." Sizlarning oldinglarga, sizlarning ichinglarga ikkita narsani qo'yib ketyapman. Lan tadillu ma tamassaktum bihima. Modomiki mana shu ikkita narsani mahkam ushlarkansizlar, hech qachon adashmaysizlar. Kitaballoh va sunnata nabiyhi. Allohning kitobini qo'yib ketyapman, payg'ambarining sunnatini. Boshqacha qilib aytsak, mana shu ikkalasidan bittasini tark qilsalar, aniq adashasizlar degani. Kitob, sunnatni qo'yib ketyapman, mahkam ushlasalar adashmaysizlar. Agar shundan bittasini tark qilsalar, aniq adashasizlar degani. Qur'on, birodarlar, shariat hukmlarida birinchi o'rinni egallashligida shubha yo'q. Sunnat payg'ambarimizning hadisi. Ana shu Qur'on oyatlarini siz bilan bizga bayon qiladi, izohlab beradigan manba hisoblanadi. Islomdagi mana shu ikkinchi manba bo'lgan sunnatni inkor qilishlik zalolat hisoblanadi. Ahli sunna ulamolarining hammasi mana bu xulosada birlashadi. Diqqat qilinglar. Agar biror kishi mutavotir darajada ishonchli yo'l orqali bizga yetib kelgan Muhammad alayhisalomning sunnatini inkor etsa, u dindan chiqqan murtad hisoblanadi. Qaytarib beraman. Agar bir kishi mutavotir darajada ishonchli yo'l orqali bizga yetib kelgan Muhammad alayhisalomning sunnatini inkor etsa, u dindan chiqqan murtad hisoblanadi. Yana shuningdek, Qur'on oyatlarini shunday talqin qilinsaki, natijada oyatlarning ma'nolari bir-biriga zid chiqsa, yoki mazmuni buzilsa, yoki islom aqidasidagi asosiy qoidalar, jumladan Muhammad alayhisalomga itoat qilish vojibligi inkor etilsa, bu ham kufr sanaladi. Demak, Qur'oniylarning da'vosi Qur'on o'zi yetadi, sunnat emas degan da'vosi dinimizni eng asosiy ikkita aslidan bittasi sunnatni inkor qilishlikka olib boradi va bu esa ularni dindan chiqarib murtad kofir qiladi. Qur'oniylarning da'volari. Birinchisi, faqat Qur'onga amal qilishga chaqirishadi. Odatda bu so'zma-so'z tarjimaga tayanish va o'z xulosalariga asoslangan bir talqin bo'ladi. Ikkinchisi, Muhammad alayhisalomning sunnatini to'liq yoki qisman inkor qiladi. Uchinchisi, sahobalarning so'zlarini inkor qiladi. Sahobalar musulmonlar o'zlari to'qib olgan shaxslar, sahobalarga muhabbat qo'yishlik butparastlik deyshadi ular. To'rtinchidan, ijmo sahoba, ijmoiy ulamo inkor qilishadi. Beshinchidan, qiyosni inkor qilishadi. Oltinchidan, muftiy, ulamolar va yetakchilarga ergashishlikni kerak deb bilishmaydi. Itoatdan bosh tortadi. Yettinchidan, namozni arab tilida emas, har kim o'zini ona tilida o'qishi mumkin deb da'vo qilishadi. Sakkizinchidan, ularga qo'shilmagan boshqa musulmonlarni kofir deb ayblashadi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Vassalamu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.